Assalomu alaykum. Yoshlar telekanalida Ichki ishlar vazirligi xabarlari ko'rsatuvi. Dasturimizdan o'rin olgan lavhalar haqida qisqacha tanishtirib o'tamiz. Qoroning suratlarini tarqatmaslik evaziga pul talab qilgan shaxs ushlandi. Suvga cho'kayotgan bolani qutqarib qolgan yo'l patrul xizmati xodimi kim edi? Qashqadaryoda qoidalarni mensimagan shifokor. Qoidabuzarlarga 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining ma'lum qilishicha, bir fuqaroning suratlari va videolarini tarqatmaslik evaziga 10 ming AQSh dollari talab qilgan shaxs qo'lga olindi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'limi tezkor xodimlari tomonidan o'tkazilgan tadbirda ayolning foto va videolarini ijtimoiy tarmoqda tarqatib sharmanda qilmaslik evaziga undan 10 ming AQSh dollari talab qilgan shaxs daliliy ashyo bilan ushlandi. Ma'lum bo'lishicha, 15 avgust kunidan boshlab noma'lum fuqaro 1992 yilda tug'ilgan Parkent tumanida yashovchi ayolga Telegram ijtimoiy tarmog'i orqali xabar yozib, agar 10 ming AQSh dollari bermasa, uni giyohvand modda sotuvchi ayol sifatida tasvirlab, foto va videolar tarqatishi, qamatish va oilasini buzib, sharmanda qilish bilan tahdid qilib kelgan. Mazkur holat yuzasidan olib borilgan surishtiruv davomida tezkor xodimlar tomonidan noma'lum fuqaroning shaxsi aniqlangan va tezkor tadbirda u ayoldan talab qilingan 10 ming AQSh dollarini olgan vaqtida ushlangan. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-chi moddasi 2-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Samarqand shahridagi Shahob kanalida cho'kayotgan bola yo'l patrul xodimi tomonidan qutqarib qolindi. Ma'lum bo'lishicha, ushbu xodim xizmat olib borish maqsadida Xorazm viloyatidan Samarqand shahriga kelgan. Samarqand shahrida xizmat olib borayotgan vaqtimizda Oqdaryo tumani Daqbet qo'rg'ondan oqib o'tuvchi Shahob kanaliga bir bola tushib ketganligi, ushbu hududda xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmat xodimi shiddat bilan oqayotgan kanalda cho'kib ketayotgan bolani qutqarish uchun kanalga o'zini tashlaganligi va bolani qutqarganligi haqidagi ma'lumot bizga kelib tushdi. Voqea joyiga zudlik bilan yetib keldik. Taqdirni qarang, bolakayni suvdan qutqargan qahramonimiz Samarqand shahriga amaliy yordam ko'rsatish maqsadida Xorazm viloyatidan kelib xizmat o'tayotgan yo'l patrul xizmat xodimi ekan. Hozir voqea tafsilotlarini qahramonning o'zidan eshitamiz. Bir inson hayotini qutqarib qolganligingiz haqida eshitdik. Voqea tafsilotlari haqida ozgina izoh bersangiz. Voqea tafsiloti Shahob kanalining ustidan o'tgan ko'prik yonida xizmat olib borayotgandim. Bu yoq tomondan bitta bolakay bakirib yig'layotgandi. Ukam cho'kyapti deb. Shunaqa qarasam, yosh bolakay cho'kib kelyapti. Biroz shu bu yoq tomondan yugurib, suvga o'zimni tashab, suvga o'zimni tashab, bolakayni ushladim. Suv oqimi kuchli bo'lganligi sababli bolakayni yonimdagi sheriklarim yetib kelganga, bolakayni sheriklarga topshirdim. Otib yubordim-da, o'zim suv oqimi tezligi bo'lganligi sababli chiqa olmay, taxminan 700-800 metrlarcha suzib ketib, suv bilan amallab chiqib keldim. Demak, barcha moslamalaringiz bilan birga bolakayni qutqarish uchun o'zingiz suvga tashladingiz, shundaymi? Ha, xuddi shunday. Bu bolakayni cho'kib kelishini ko'rib, bu narsalar xayolimga ham kelmadi, moslamalarning yonimdaligi. Sira suvga shuning uchun tashlagandim. Voqea sodir bo'lgan vaqtda atrofda bo'lgan fuqarolarning biridan izoh so'raymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men mana shu hududni aylanib yurganimda bitta bolam oqib ketayotganini ko'rib qoldim-da. Demak, bolakayni suvga tushib ketgan vaziyatni ko'rmagansiz, faqatgina men hududni aylanib yurgan edim. Shu bitta patrul xodimi o'zini suvga tashlagandan keyin men diqqat qildim. U kishi suvga o'zini tashladi, shu kiyimlari bilan, shu xizmat formasi bilan o'zini suvga tashladi-da. Keyin anchagacha oqib kelib, bolani ushlab boshqa patrul xodimlariga uzatib yubordi, lekin o'zi oqib ketdi nari yoqqa. Bundan zo'g'ir o'tdi ukam birinchi. Keyin arqasidan o'tdim, keyin yana qaytib o'tmoqchi edi. Keyin o'tgandan keyin turban yarmiga kelib, oyog'i sirpanib tushib ketdi. Kiyimi iga qarab yugurdim. Uchta gayi bor ekan, keyin o'sha kishilarga aytdim. Kiyim ular tushdi-da, gamma olib chiqarishdi. Keyin bidan ayam keldilar. Aksiga olib hech kim yo'q-da, hech kimni chaqira olmadim ham. Keyin bu kishilarni nima ko'rib qolish, aytishni olishibdi, hay, rahmat ularga ham. Buni tasavvur bo'lmay aytib berolmayman.
madborlarim eskur. Oq bitir baqlaydim. Yaxshi ham sizlarni Xudo to'g'ri qildi shularga. Shu meni ballarim qutqarib qolgan yigitni bosh tortamiz. Nima o'ylagan niyatlari, orzulari bo'lsa amalga oshsin. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin ballarini boshiga hamma vaqt ota-onasini boshiga sog' bo'lsin. El yurtimiz tinch bo'lsin. Osmonimiz musaffo bo'lsin. Hammalaringa rahmat, hammalaring sog' salomat bo'linglar. Kanal bo'yiga bormaysiz ana? Bormayman, bo'ldi o'zing ham bu. Qutqargan amaki kattakon rahmat. Oramizda Zoirbek kabi mart va jasur, shijoatli qahramonlar ko'payib borsin. Barcha ota-onalardan o'z farzandlariga e'tiborli bo'lishlarini so'rab qolamiz. O'ziga ortiqcha bino qo'yish, yo'llarda qoidalarga bepisandlik qilish, eng yomoni harakatlanayotganda mendan o'tadigani yo'q qabilida ish tutishning oxiri xayrli tugamaydi. Chunki yo'llar tasodiflarga to'la va bu tasodiflar tuzatib bo'lmas oqibatlarni keltirib chiqarishi hech gap emas. Ushbu fikrlar ijtimoiy tarmoqlarda mashhurlikka erishish maqsadida Qarshi shahrida katta tezlikda harakatlangan va buni tarmoqdagi sahifasida joylashtirgan uchar haydovchining qilmishi yuzasidan o'tkazilgan muhokama yig'ilishida bildirildi. Tezlikni oshirishning mana bunday ko'rinishida afsuski, nafaqat avtomashinaga zarar yetadi, balki uning ichidagi insonlarning hayoti xavf ostida qoladi. Bizki asosiysi bu Qashqadaryo viloyatimizda taqdirlaymiz 60% yaqin tezlik bilan bog'liq. 20% yaqin, 20-22% aynan qarama-qarshi yo'nalishga chiqish oqibatida yo'l transport hodisalari sodir etdi. Og'ir oqibatli yo'l transport hodisasi. Ushbu fikrlar ijtimoiy tarmoqda mashhurlikka erishish maqsadida Qarshi shahrida katta tezlikda harakatlangan va buni tarmoqdagi sahifasiga joylashtirgan uchar haydovchining qilmishi yuzasidan o'tkazilgan muhokama yig'ilishida bildirib o'tildi. Bir chiqib qoldi deylik mo'xcham. Mayli yosh bola ekan deylik, maqayta bolasi boshqasi boshqa bolasi. Umuman. Qanaqa to'xtatib olardi? Maqla. Tezlikni oshirishning mana bunday ko'rinishida afsuski nafaqat avtomashinaga zarar yetadi, balki uning ichidagi insonlarning hayoti xavf ostida qoladi. Tezlik oqibatida hayotdan erta ketgan insonlarning taqdiri saboq bo'lishi kerak bo'lib turgan bir paytda internetda tarqatilgan video jamoatchilikda ham e'tiroz uyg'otdi. Gap shundaki, markaziy ko'chada mashina tezligini oshirgan yigit bu bilan qanoatlanmaydi. Yo'lda uchragan svetoforlarning qizil chirog'iga ham bo'ysunmay yo'lida davom etadi. Bu tibbiy markazga keladigan insonlarni ahvolini ko'rasiz, ko'zingiz bilan ko'rasiz. O'shalarga bitta suyasini ham suyasini joyga qo'yadi harakat qilasiz. Lekin mana bugun qilinadigan ishlarimiz hozirdan bironta ular ko'rsatmasi chiqmasa nima bo'ladi? O'shanga ham hop tez tibbiy yordamga olib borib o'zim davolayman deb o'tirayapsiz. Ahamiyatlisi bu uchar haydovchi shifokor bo'lib chiqdi. Shoshilinch tez yordamda ishlagani qoldi. Kasbi nuqtai nazaridan avtohalokatlarda jabrlangan fuqarolarga yordam berib kelib, biroq o'ziga qolganida qoidalarga bepisandlik qildi. O'zimga tegishli bo'lgan Cobalt rusumli avtomashinada 70 belgilangan joyda 120 harakatlanganman va bu o'z telefonimdan masyamka qilganman. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib ketgan. Bu holat bo'yicha uzr so'raymiz. Degan ishimdan pushaymonman. Va bu qaytib takrorlanmaydi. Har bitta ma'muriy buzarlik uchun javobgarlik bor. Mazkur holat bo'yicha avtomashina haydovchi shaxsiga aniqlik kiritilib, tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina jarima maydonchasiga joylashtirildi. O'ziga ortiqcha bino qo'yish, yo'llarda qoidalarga bepisandlik qilish, eng yomoni harakatlanayotganda mendan o'tadigani yo'q qabilida ish tutishning oxiri xayrli tugamaydi. Chunki yo'llar tasodiflarga to'la va bu tasodiflar tuzatib bo'lmas oqibatlarni keltirib chiqarishi hech gap emas. Samarqand viloyati Urgut shahrida mashinalarni guruh-guruh bo'lib manyovr bilan boshqargan 11 nafar haydovchilarning 8 nafariga 15 sutkadan, 3 nafariga 10 sutkadan ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. We'll be right back.
bugün cinayetçiler bo'yicha Urgut tuman sudi tomonidan bir qator ma'muriy huquqbuzarliklar sodir qilgan huquqbuzarlarga nisbatan ishlar ko'rib chiqildi. Ular bezorlik harakatlarini sodir qilib, yo'l harakat qoidalarini qo'pol ravishda buzganligi sababli ularga ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Buni kechirishingizni so'rayman, iltimosimdan. Tan olasizmi harakatlaringizni? Pushaymonmisiz? Avval pushaymonman. Hammalaringizni kechirib so'raymiz. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-chi moddasi bilan ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Dasturimiz davom etadi. E'tiboringizni navbatdagi lavhaga qaratishingizni so'raymiz. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining farmoyishiga asosan joriy yilning 10-sentyabr kunidan 13-oktyabr kuniga qadar Ichki ishlar organlari tizimida kasbiy tayyorgarlik oyligi deb e'lon qilindi. Ushbu oylik davomida Ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan xodimlarni jismoniy tarbiya va ommaviy sport turlari bilan muntazam shug'ullanishlarini ta'minlash orqali ular o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish, kasbiy bilim va ko'nikmalarini yanada oshirish, ma'naviy ma'rifiy saviyasi va umumiy dunyoqarashini kengaytirish, shuningdek, ularning jangovar va jismoniy tayyorgarligini yanada orttirish asosiy vazifa etib belgilangan. Kasbiy tayyorgarlik oyligi davomida xodimlar o'rtasida ommaviy sport tadbirlari, pol jangi, sambo, kurash va futbol turlari bo'yicha musobaqalar, saf tayyorgarligi, o'q otish hamda maxsus vositalardan foydalanish bo'yicha mahorat darslari o'tkazilishi nazarda tutilgan. Assalomu alaykum. Ichki ishlar vazirligi tomonidan 2022 yil sentyabr oyi kasbiy tayyorgarlik oyi deb e'lon qilingan ekan. Shu munosabat bilan shu oyda faol qatnashishingizni tilab qolaman. Assalomu alaykum. Andijon viloyati ichki ishlar xodimlari 2022 yil sentyabr oyi kasbiy tayyorgarlik oyi deb e'lon qilingan ekan. Ushbu oyda kasbiy tayyorgarligingiz va jismoniy holatingizni yuqori bo'lishini tilab qolaman. Omad tilayman. Biz sportchilar doim sizlar bilan birlamiz. Mashaqqat va sharafli kasbingizni omad tilab, hozirgi oyda bo'layotgan kasbiy tayyorgarlik oyligi davomida sportchilar doim sizlar bilan birlamiz. Sog' va salomat bo'ling. Aytadi, sog'lom tanda sog'lom aql. Hammalar sport bilan shug'ullaninglar, hammalarga omad tilayman. Barcha ichki ishlar organlari xodimlarini kasbiy tayyorgarlik oyligida faol ishtirok etishlarini so'rab qolamiz. E'tiboringizni navbatdagi lavhaga qaratishingizni so'raymiz. Ichki ishlar vazirligi respublikada xotin-qizlarning huquqiy madaniyatini oshirish, ular tomonidan shaxsga qarshi qaratilgan hamda o'zgalar mulkini talon-taroj qilish bilan bog'liq bo'lgan jinoyatlarni, shuningdek, xotin-qizlarga nisbatan zo'ravonliklarni oldini olishni targ'ib qiluvchi eng yaxshi videoroliklar tanlovini e'lon qiladi. Tanlovda barcha yoshdagi fuqarolar ishtirok etishi mumkin. Tanlov sentyabr-oktyabr oylarida o'tkaziladi va tayyor videoroliklar noyabr oyining 10-chi kuniga qadar qabul qilinadi. Video mahsulotlar hamda shaxsingizga doir ma'lumotlarni Telegram ijtimoiy tarmog'idagi 90 kodi bilan 918-73-50 raqamiga yuborishingiz so'raladi. Shuningdek, tanlovda eng yaxshi operator ishi uchun, eng yaxshi video montaj uchun hamda eng yaxshi infografik uchun kabi nominatsiyalar ham vazirlikning pul mukofotlari va qimmatbaho sovg'alari bilan taqdirlanadi. Qo'shimcha ma'lumotlarga ega bo'lish uchun 71 kodi bilan 231-57-46 va 231-57-16 raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin.
sizga yetkazmoqchi bo'lgan lavha va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Unutmang, jinoyat hech qachon jazosiz qolmaydi. Bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Xayr, salomat bo'ling.